بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بugün dolzarb mavzulardan navbatdan tashqari mavzu gaplashamiz inshaalloh. Hürriyeti tabir. Avvalan bir gaplashganmiz bu sohalarda, bu mavzularda alohida suhbat ham qilganmiz, Alloh alam. Bugun dolzarb mavzular tariqasida turibdi, doim dolzarb bo'ladi. Hürriyeti tabir bu o'sha ibora tuzish, ya'ni o'z nutqini, o'z fikrini bayon qilishdagi erkinlik to'g'risida biroz mulohazalar yuritmoqchimiz. Bu insonning erkin fikrli, so'z erkinligiga ega bo'lishlik haqqi islom shariatining bahs qilgan huquqlardan, inson bu huquq haqni egasi ekanligini tan olgan ilohiy ta'limot ekanini inshaalloh ko'rib chiqamiz. Inson yer yuzida bahs mavzu qila oladigan fikriy ongli ravishda o'zini fikrini bayon qilib, o'zining shaxsiy tushunchalarini ifoda qila oladigan yagona xilqat hisoblanadi. Yer yuzidagi barcha mahluqotlar, yaratilmish xalqlar ichida inson ongli ravishda bahs qiladigan, o'z fikrini bayon qilishlikda erkin bo'lgan jonzot hisoblanadi. Mana bu bilan boshqa mahluqotlardan imtiyozi ham bor, farqi bor. Boshqa mahluqotlarda o'zining fikrini ifoda qilishlik, bayon qilish, erkin fikrlash imtiyozi yo'q. Bu imtiyoz insonga berilgan. Shuning uchun inson doim bahs maydonining obyekti hisoblanadi. Doim bahs maydonida insonni ko'ramiz. Bahs qiladi, fikrlashadi va bu madaniy suratda bo'lishligini har bir tuzum, har bir jamiyat aytadi. Lekin o'sha bahs maydonlarida madaniy qonun qoidalarga amal qilinish qilinmasligiga qarasangiz, aksar o'rinlarda bunga amal qilinmaydi. Odatda so'z erkinligi da'vosi bilan ko'pincha shaxsiy manfaatlar, ba'zi siyosiy o'yinlar o'ynaladi. Islomning hurriyati ta'bir, ya'ni so'z erkinligi tushunchalarini bilish uchun biz buning muqobilida islomdan tashqari, islomning tushunchalaridan, islomning ilohiy ta'limotlaridan boshqa shaxsiy tushunchadagi tuzumlar, ya'ni odamlar, filosoflar, faylasuf nomini olgan qo'shtirno ichidagi odamlarning bu boradagi fikrlariga quloq solsangiz, islomning inson manfaatlarida naqadar hassos ekanligiga guvoh bo'lasiz. Bu sotsialistik tuzum bor edi bizdan oldin, hozir parchalanib yo'q bo'ldi. Shu sotsialistik tuzumning ideologlaridan, ya'ni g'oya egalaridan biri bu Karl Marks bor, Kapital degan kitobi bor. Karl Marksni so'z erkinligi haqidagi fikrlari va so'z erkinligidan foydalanish
haqidagi ko'rsatmalarida asosan so'z erkinligi degan, ya'ni inson erkin fikrlashligi, so'zini erkin bayon qilishligi, uni so'zini senzura qilmaslik to'g'risidagi gaplarning doirasida asosan dinga hujum qilgan. Uni so'z erkinligi degan da'vosida qilingan hujum dinga bo'lgan. Imomlarni hammasini tekinxo'rlar doirasiga tiqish, dinni o'zini afyun deb ifoda qilish, din afyundir, din uyushtiradigan moddadek degan gapni Karl Marks aytgan. Din afyundir kalimasining tagida diniy shaxslarning hammasi afyun yetishtiradigan odamlar degan. Odamlarni erkin fikrlashliklarini, ya'ni seni erkingni chegaralaydigan dindorlar bular. Bularni yo'qotish kerak degan g'oyani oldinga surgan. Karl Marks. Kim din haqida gapirsa, demak u seni uyushtiradi, ya'ni fikringni bulg'aydi, sen unga keyin qul bo'lasan, seni eksploatatsiya qiladi deydi. Eksploatatorlik tushunchalarini asosan Marks o'zini erkin fikrlilik da'vosi bilan gapirgan. Yevropada ko'p misol keltirganmiz. Yevropani xususan nemis faylasuflari ko'plari bu borada bundan ham rasvo gaplarni gapirishgan. Zigmund Freydni ko'p keltiriladi, uni nazariyalari bugun maydonda bor. Zigmund Freydni gapi bo'yicha erkin fikrlilikni asosiy to'siq qo'yadigan, insonni erkin fikrlashligiga to'siq qo'yadigan ideologiya bu vahm ustiga qurilgan din deydi u. Dinni u vahm deydi, ya'ni o'ylab topilgan, insonning xayolida qo'rqituv vositasi sifatida ishlatiladigan g'oya bu din deydi. Zigmund Freyd aytadi buni. Karl Marks dinni afyun degan, Zigmund Freyd dinni vahm vahima qiladigan. Ya'ni vahm odamlarni qo'rqituv asosida fikrlarini chegaralab turadigan, ularga erkinlik bermaydigan tushuncha din deydi. Din haqidagi bugungi kundagi ikkita katta qutubni misolini keltirdim. Bu hammasini keltirish shart emas. Bittasi sotsialistik tuzumning ideologlaridan Karl Marks, bittasi bugungi kundagi Yevropadagi qo'pol qilib aytganda o'sha eng xunuk mavzularga ham biz erkinlik ma'nosida ruxsat berishimiz kerak degan g'oyani tagida turgan ideologlari, eng katta faylasuflari Zigmund Freyd. Zigmund Freyd dinni qo'rqituv mashinasi degan. Din bu vahm degan, qo'rqituv mashinasi. Odamning fikrini bo'g'adigan tushuncha degan. Shuning uchun degan insonlarni o'ziga qo'yib berish kerak. Bu imomlarga birorta odam ergashmaslik kerak. Ulardan kelib chiqqan natijalar, ularning malaylari, ularga labbay deb quloq solgan fosiqlar, keyin Yevropadagi din tushunchasi. Yevropada qaysi din edi bu davrlarda? Xristian dini edi. Katolik cherkovining degani degan, aytgani aytgan davrlar edi. Bu tushunchalar bilan asosan cherkovga hujum qilishdi. Cherkovni tamomiyla oyoq osti qilishib, bitta katta devorni ichiga qamashib, bo'ldi tashqariga aralashma. Bu hayotga aralashmagin. Sen dindormisan, dindorligini qilgin. Sen bilan Allohning o'rtasidagi ish din. Lekin siyosatga, hayotga bizga aralashmagin dedi. Bugun kundagi Yevropadagi o'sha nima deymiz? Loyiqlik deydi ularda, mana turklarda loyiqlik deydi. Bu din alohida, davlat alohida degan tushunchani Zigmund Freyd kabi faylasuflar asoslab bergan. Ularga ergashilganda shu holat kelgan. Keyin nima bo'ldi? Rassomlik san'ati, mana san'at tushunchalari bor. Rassomlik san'ati aslida cherkovning ichida edi.
Leonardo da Vinci'ler asosan cherkovning rassomlari edi bular. Cherkovga o'sha Bibi Maryam, Iso deb rasm chizishardi. 12 ta havoriy deb rasm chizishardi. O'sha rasm erkinlikka, ya'ni bugungi kunda lug'ati bilan aytganda so'z erkinligiga, fikr erkinligiga ega bo'ldi. Cherkovning Xudodan qo'rqin degan tushunchasidan ozod bo'ldi va tashqariga chiqib fahsh rasmlarni chizishni boshladi. Yalang'och xotinlarni rasmini, fahsh eng yomon narsalarni rasmini chizishni boshladi va hatto payg'ambarlarni o'zlarining avliyolari degan o'sha Pavel bo'lsin yoki o'zlari payg'ambar yoki xudo deb e'tiqod qiladigan Iso bo'lsin alayhissalom Maryam onamiz bo'lsin, bularni karikaturalarini chizishni boshlashdi. Nimaga? Hurriyati ta'bir bor. Erkin fikrlilik bor. Qo'shtirno ichida. Erkin fikrlilik degan da'vo bor. Va bu da'vo orqasida hatto bizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ham haqorat rasmlarini chizishlikka o'tishdi va buni davlat o'laroq jinoyat emas deyishdi. Kim unga qarshi bo'lsa, uni jinoyatchi deyishdi. Qarshi bo'lishlikka so'z erkinligini, fikr erkinligini bo'g'adigan mana dindorlar deyishdi. Bizdagi holatni bilamiz. Bizdagi holat tamomila musulmonman degan odam qamaldi, otildi, chopildi. Nimaga? Din narkomanlar degan tushuncha edi. Bizdagi falsafada bosib olingan davlatlarda dinni umuman hayotdan yo'q qilish uchun harakat qilishdi. Yevropada cherkovda qo'yishdi. Mayli cherkovda yashayversin dedi Yevropa. Lekin bizda tamomila tak tomiri bilan yo'qotamiz degan da'vo qilishdi. Yevropada musiqa san'ati, ashula qo'shiq aytish san'ati cherkovda edi. Ilohiyotlarni kuylashardi, she'rlar ilohiyot haqida yozilardi, Injildan kuy bastalab qo'shiqlar aytishardi. Keyin bular qo'shtirno ichida ozod qilishgandan keyin rok, rep, eng yomon fahsh musiqalar odamlarni shu satanizmga, shaytonga sig'inadigan toifalargacha olib kelishligi so'z erkinligi da'vosi bilan yetib keldi. Nimaga bularni maydalab aytayapman? Chunki bugun so'z erkinligi deganda qandaydir kriteriyalar qo'yilish kerakligini bildirish uchun aytayapman. So'z erkinligi deganda xohlagan odam xohlagan gapini gapirishlik haqqi bor, buni to'sishlikka hech kimni haqqi yo'q deyishlik jinoyat ekanligini ogohlantirib aytayapman. Musulmon e'tiqodidagi iymoni bor odamlarga bu. Iymonsiz odamlarga bizning gapimiz yo'q. Iymonsiz odamlar bilan bizning ishimiz yo'q. O'zlarini da'volarini, o'zlarini ishlarini qilishaversinlar. Islom hurriyati ta'birni, ya'ni so'z erkinligini chegaralaydi, ta'rif qiladi. Islomda so'z erkinligi bor. Erkinlik bu qulni ziddi. Qul Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo daraballohu masalan abdan mamlukan deb bir qul bo'lgan odamni misolini keltirib, bu bilan o'zini ishini o'zi ko'radigan hur odam teng bo'larmidi deb misol qiladi. Ya'ni qullik ozodlikdan ko'ra past tabaqa ekanligini aytadi Alloh taolo. Mana shuni ulamolar aytadiki, shu hurriyatut ta'birni, ya'ni so'z erkinligi bu ne'mat ekanligiga dalolat qiladi deydi. Qul odam xohlaganini gapira olmaydi, xohlaganini yeya olmaydi, xohlagan fikrni ayta olmaydi. Nimaga qulu? Qullikdan ozod odam fikr aytadi. Bu fazilat bu. Islom hech qaysi zamonda, hech qaysi davrda so'z erkinligi degan tushunchani bo'g'maydi. Illo kriteriyalar qo'yadi. Bunga davobit deydi, shurut deydi, shartlar, zobitlar, turli xil asoslarni qo'yadi. O'sha asoslarga amal qilgan holda so'z erkinligiga ruxsat beradi. Va so'z erkinligini ijtimoiy mavzulardagi so'z erkinligi bor. Iqtisodiy mavzulardagi
söz erkinligi bor. Siyosiy ma'nodagi söz erkinlik huquqlari bor va aqidada, e'tiqoddagi tushunchalardagi söz erkinligi mavzulari bor. Bularning hammasini aralashtirib bitta da so'z erkinligi deb hammaga huquq berib yuborishlikni islom qoralaydi. Islom mana shuni qoralaganligi uchun islom mana shu so'z erkinligi bizda degan da'vo bilan aqidadan ham gapiraversa, o'zi loyiq bo'lmagan maqomda turib olib siyosatdan ham gapiraversa, o'zi u muammoni yechishlikka umuman taklif tavsiyasi yo'g'u gapirsam bo'ldi deb o'zini reklama qilib reyting uchun gapiraverishlikni da'vo qiluvchilarga to'xta deydi islom. To'xta, seni haqqing emas bu deydi. Amr ma'ruf nahiy munkarni o'zini haqqi bor deydi. Bu fatvo beradigan buni muftisi bor deydi. Bu hukmni chiqaradigan qozi bor deydi. Mana bu zavobitlarni, shartlarni qo'yganligi uchun Zigmund Freud dinni vahimalik qo'rqituv mashinasi dedi. Odamlarni tartibda, intizomda, har kim o'zining da'vosida, o'zining mavqifida faoliyat yuritishligini talab qilgan din Karl Marksning tushunchalariga to'siq bo'layotgan edi. Shuning uchun u aytdiki, din afyumdir dedi. Biz musulmon shaxsiyat o'laroq so'z erkinligini qaytarib aytaman, har davrda, har zamonda islom yoqlaganligini e'tirof qilamiz, lekin bizni eshitayotgan musulmon qalbida iymoni jo'sh urib turgan, vijdoni hali kuyib bitmagan musulmon birodarlarimizga, opa-singillarimizga, aka-ukalarimizga ogohlantiramizki, so'z erkinligini boshqa insonlarning erkinligiga tajovuz qilmasligini islom talab qiladi. Tarif bu. Sizni so'z erkinligingiz boshqa insonlarning erkinligiga tajovuz qilmaslik kerak. Sizni so'z erkinligingiz boshqa odamlarning huquqlariga kelganda to'xtash kerak. Senzura bo'lish kerak bu yerda. Senzura demaylik buni, to'siq bo'lish kerak. Islom buni ikki xil yo'nalishda taqiqlaydi. Birinchisi insonni diyonati bilan taqiqlaydi. Aytadiki, hayo qilgin deydi. Allohdan qo'rqgin deydi. Haqqing bo'lmagan mavzularda so'z yuritmagin deydi. Bilmagan, yechimini topolmagan mavzularingda ummatning boshiga balo keltirishlikka sabab bo'ladigan gaplarni gapirma deydi. Sen musulmon, sen mashvarat qil, maslahat qil, aytadigan iborang, aytadigan gaping seni vazn, yuk, ya'ni e'tiborlik jumla hisoblanadi. Bitta gap bilan halolni harom, haromni halol qilib qo'yishing mumkin bir og'iz gap bilan. Bunga e'tibor bergin deydi. Buni bilmasang deydi, bu mavzuga aralashmagin deydi. Shariat aytadi buni, shariat. Oddiy bir misol. Oddiy Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo oyati karimalarida ota-onaga yaxshilik qilishlik to'g'risida aytadiki, "Va la taqul lahumma uffin" deydi. "Va la tanharhuma" deydi. Ota-onaga uff demagin deydi. Shu misolni ko'rsatib ketay, Zigmund Freud aytayaptiki, Qur'on uff demagin degan gapi, Qur'onning uf demagin degan gapi hurriyati ta'birni to'siyapti deyapti. So'z erkinligiga to'siq qo'yapti seni Qur'oning deyapti Zigmund Freud. Nima uchun ota-onangga uf deya olmas ekansan deyapti. E'tibor beryapsizmi? Bizning tushunchalarimiz, iymoniy, vijdoniy tushunchalarimiz bu Yevropa tushunchalaridagi so'z erkinligi degan da'vodagi odamlarning tushunchasiga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmasligi biz ulardan orqada ekanligimizni ham bildirmaydi.
Nima uchun ota-onangga uf deyishing taqiqlayapti Qur'on? Sen uf deyishga haqqing bor, deyapti Sigmund Freud. Qanday tushuntirasiz? Mana shu Sigmund Freudga ergashayotgan ichimizdagi odamlarga qanday tushuntirasiz? Qanday tushuntirish mumkin? Söz erkinliği İslam talimatının insan hukuklarındaki insanın şerefli sıfatlarından biri sıfatı da itiraf kılınadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin peşivası hesaplanadılar. Her bir gepleri, her bir sözleri hüccet hesaplanadı. Uzat sallallahu aleyhi ve sellem her bir gepleri hüccet bubdurgen uğrunda bazen maslahat solardılar. Adamlar özlerinden özleri nimanidir gapirib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge beadablik, betarbiyelik kılışmasıdı. Badr gazatı da köpçülükke malum. Badr gazatı da Badr'nin sayhanı, meydanı da joy, yani pozitsiya tallaş uchun Peygamber aleyhissalatu vesselam bir joyni tayin kıldılar. Mana shu yerda tushamiz dediler. Düşman bu tomondan keladi. Kamonchilar bu yoqda, o'qchilar bu yoqda tursin, qilichchilar bu yoqda tursin, tayyorladilar. Tayyorlaganlarda sahobalardan birlari aytdiki, Allohning rasuli dedi. Siz hozir bu o'rnatayotganingizda odamlarni joylashtirishingiz vahiy orqali bo'layaptimi yoki urush tadbirga tegishli? Urus tajribaga aloqadormi dedi. Deganda u kishi aytdiki, men urus tajribaga aloqadorman, vahiy bilan qilmayapman bu ishni dedilar. Deganlarda unday bo'lsa Allohning rasuli dedi. Bundan ko'ra nariroqda joy bor, quduqni oldiga joy qilsak, orqadagi quduqqa tosh to'ldiramiz, ular suvga muhtoj bo'ladi. Qilib urushni taktikasini biladigan bir sahoba joy pozitsiya tanlashlikda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga maslahat soldi. Ya'ni erkin fikr bilan ummat uchun juda katta manfaatli fikrni o'rtaga tashladi. Badrning g'alaba qozonishligidagi eng katta omillardan biri o'sha sahobaning erkin fikrdan foydalanib, so'z erkinligi bilan ummatning peshvosiga juda madaniyatli shaklda, juda insoniy odob axloq bilan söz erkinliğinden faydalandı. Ümmet ilk galibesini ümmet olarak Badr'da aldı. Hürriyeti tabiriydi şu, erkinliğiydi, söz fikir erkinliğiydi şu. Hudaybiyye gazatıda hamma iş buldu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahobalarga Makka'ga kiramiz degandilar. Men tush ko'rdim, Makka'ga kiramiz degandilar. Lekin Hudaybiyyada mushriklar islom ummatini o'sha yil Makka'ga kirdirishmadi. Shartnomaga ham yozishdi, bu yil kirmaysizlar dedi. Sahobalar haj uchun kelishgan. Haj uchun kelganlarini e'lon qilib, o'zlarining hadiyalarini oldinga haydab qo'yishgan. Urush yo'q. Urushmaymiz deb kelishgan. Lekin insoniyat tarixida haj uchun ibodat uchun kelgan musulmonlarni mushriklar ilk bor ibodatdan to'xtatishdi, hajdan to'xtatishdi. Sahobalar biroz noto'g'ri bo'ldi degan tushunchaga borishdi. Qanaqasiga biz haq bo'lsak deyishdi. Nimaga bularni aytganini qilishimiz kerak deyishdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 10 bandlik şartnamanı tüzüp buldu büyül kırmayımız dediler. Sahabalığa ettiler buldu büyül kırmayımız hacına kettik dediler. Orkaya kaytamız kurbanlı gelenini soyuylar dediler. Şimdi sahabalardan hiç kim kımırlap koyganı yok. Turup tüyanı soyuş gerek soyma yaptı hiç kim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge itaat kıma yaptı ümmet. Shunda ichkariga kirdilar. Ichkariga kirib, Ummu Salama onamizga aytdilarki,
Allohni balosi kelib qolishdan qo'rqaman dedilar. Ummat o'zining payg'ambariga itoat qilmaganda balo keladi dedilar. Bu ummatga balo kelishdan qo'rqayapman dedilar. Shunda Ummu Saloma olamiz aytdilarki, "Ey Allohning rasuli, siz sahobalarni to'g'ri tushuning." Ya'ni so'z erkinligidan foydalanyaptilar. Ummu Saloma onamiz ayol kishi bo'lib turib Rasulullohga ko'rsatma, maslahat beryaptilar. Sahobalarni to'g'ri tushunish kerak. Haj qilaman deb kelishdi, haq yo'ldaliklariga iymonlari sobit. Qaytamiz degan gap og'ir kelyapti. Shuncha yo'l yurib keldik, 2 qadam Ka'baga kirib haj qilib kelishga 2 kun, 3 kun, 1 hafta ketib ketmaydi. Shu hajni qilib ketamiz, qaytamiz desa yo'q, kirgizmaymiz deyishyapti. Shunda siz dedilar, chiqib o'zingizni tuyangizni so'ying dedilar. Shunda sizga ergashishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ummu Saloma onamizning gaplariga quloq ostilar, tashqariga chiqib o'zlarining tuyalarini so'ydilar va ihromdan chiqdilar va shu asosda sekin bitta, ikkita, uchta qilib sahobalar Rasulullohga ergashishdi. Bu so'z erkinligidan foydalangan ayol sababli ummatning boshiga keladigan balo to'xtadi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning qissalari mashhur. Juda ko'p inson shu qissani misol keltirib, biz so'z erkinligidan foydalanyapmiz deydi. Qissaning misoli Madinada ayollarning mahri katta bo'lib ketdi. Kattalashib ketgan, yigitlar uydan olmaydi, qizlar qimmatlashib ketyapti. Shunaqa darajaga bo'lganda xutba qildilar. Xutbaga odamlarni jamlab, mavzuni aynan shu mahr masalasiga qaratdilar. Aytdilarki, Allohga hamd, Rasulullohga salovat aytgandan keyin ammo ba'd dedilar. Ey ahli Madina, ayollarning mahrlari baland bo'lib ketyapti. Buni chegarasini qo'yishimiz kerak dedilar. Chegarasini qo'ysak, qo'ymasak haddan oshib ketyapti. Deb xutbada shunga tegishli mavzularni gapirishni boshlaganlarida bir ayol o'rnidan turdida, "Ey Umar," dedi. Alloh Qur'oni Karimda "Ata'khudunahu buhtanan va isman mubina" degan qintor kalimasidan keyin, agar qintor darajada mahr bergan bo'lsangiz ham, qintor darajada mahr bergan bo'lsangiz ham, o'sha qintorni qaytib olasizlarmi? Ulug' bo'xton, ulug' bir gunohni bo'yningizga qaytarib olasizlarmi?" degan. Mahrni Alloh qintor deb nomlayapti. "Sen chegaralaysanmi?" dedi Umarga. Shunda Umar ayolning gapini eshitdi, erkin fikr bilan gapirgan edi. Mavzuni biladigan suratda gapirgan edi. Ummatning g'amini yeb gapirgan edi. Ayollarning huquqlari haqida gapirgan edi. Hazrati Umar ayolga qarab, "Bu ayol to'g'ri gapirdi. Umar adashdi," dedilar. Xutba, butun boshli xutba ibtol bo'ldi. Xutbadan voz kechib tushib ketdilar. Mana hurriyatu ta'bir tushunchalari. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu davrlarida erkin fikrlilik mavzusi endi jinoiy tus ola boshladi. Odamlar erkin fikrlilik mavzusida bizni ham haqqimiz bor deb o'zlari haqli bo'lmagan mavzularda gap ko'tara boshlashdi. Bu gap Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida ham ba'zan ko'tarilganda Hazrati Umar keskin choralar ko'rdilar. U keskin choralar bilan bu o'zicha erkin fikrlilik da'vosi bilan jinoyatga qo'l urishi mumkin bo'lgan odamlar pisib iniga kirib ketgan edi. Doim misol qilib keltirdik. Hozir ham o'rni qisqa misol qilib aytib ketamiz. Imom Tabaroni o'zlarini Mujamul Kabirlarda keltirgan bu rivoyatni adashmayotgan bo'lsam,
Şam'da bir adam özüce ahli ilimlerinin mavzularını her yerde kotarıp her türlü geplerini gapira başlaştı. Mısır'da veya Şam'da. Keyin onu o hakkında Hazreti Umar'a gap yetip geldi. Şuna kadar adam çıkan, özü yakşı obrolu, yakşı adam. Lekin her joyda her türlü hiç kim eşitmegen, hiç kim bilmegen mavzularını kotarıp adamlarına savol verip hemen mat kıp yürüptü. Hayır kaldırıp yürüptü. Degen de Hazreti Umar Abu Ayyub al-Ansari radıyallahu anhu'ya hat yazdılar. Aytdilar ki sende şuna kengi adam var eken tez de onu alıp keliyetken kervan bilen koşup cönet dediler. Kervan'a koşup cönet vardı o adam mı? Kervan başı o adamını Medine'nin bir kervan sarayına koyup Hazreti Umar'ını aldı ki kendi Hazreti Umar bilen soruşken zahatı Umar'a ettiler ki halge adam kanı dediler. Darrağı kütüp durgen ekerler ruslara. Ha oturup kervan sarayıydı. Tez bari apkegin kaçıp geçse seni cezalayım ben dediler. Kaçıp geçse seni cezalayım ben dediler. Kim bari halge adamı apkeldi. Apkelip Hazreti Umar'ını aldı ki ot kızıştı. O nime savolin bor dediler unga. Sen falancımısan ha falancımı. Nime savolin bor dediler. Falan ayetke nime deysiz. Bu ayetini ben Resulullah'ın özlerden işitkenmen manası bu. Yine nime savolin bor. Mana bu ayetke nime deysiz. Bu ayetini ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin özlerden işitkenmen bunun manası bu, bunun hükmü bu. Yine nime. Şuna kadar sorab sorab hemen savolini işitip o gellerden keyin. Buldu mu dediler? Ha buldu. Kurmağını yağaçlardan apke koygan ekenler, halgın adamı uçlap alıp rosa vurdular. Arkalarını kan atıp taşıdılar. Kan akadigen derecede, kuşudan ağa yazdı halgın adam. Urup, abcağını çıkarken dengin kamatıp koydular. Kamat koyuştu, iki gün turadı, üç gün turadı, beş gün turadı, yani özge keledi. Sal eti yakşı boğandı, yana op çıkıp yana uğradılar. Hazreti Umar yaptılar bu işini. Müslümanlık davasındaki insanlar İslam tarihindeki şahsların ameliyatlarına itibar karatın. Hazreti Umar uryaptılar halge adamını, men hürriyeti tabirden, erkin fikirliliğinden faydalanman degen adamı uryaptılar. İki üç ne kange cezanı kıyarlardankin halge adam etti ki Umar dedi. Çündüm ben dedi. Eğer maksadın beni öldürüş bulsa çıraylı öldür dedi. Çıraylık öldürüp koyuyor ki başımı aptaşa dedi. Yo, maksadın menge talim bir iş, adab bir iş bulsa ben talimimi aldım ben, dersimi aldım dedi. Adabımı aldım, buldum ben bu işi kayıtmayayım dedi. Diyen de Hazreti Umar, bu düşündün ya dediler ha. Kayıtıp bar dediler, kuruya hat yaz verdiler. Abu Ayyub al-Ansari'ye, abarı beresen. Şu sahabanı adaştırı yapmam benim için. Abu Musa Aş'ari bu seler gerek. Sahabalarda adaştırış var. Ben de. Kullas ettiler ki bu hatını abariyatken adam bilen umumen mahallesi de bulsun. Müslümanlarla tayinlep koyduğun hiç kim yaplaşmasın dediler. Haciz kıp koydular. Yani adamlardan acizatıp koydular onu. Uykama ağdanam yaman bu. Uyuda oturmaydı. Koçaya çıkardı. Hiç kim yaplaşmaydı. İlan kıldı sahabi o adam bilen gaplaşmasını. O adam obro'li mahallede hemen yakşı tanıydıken adamı da hiç kim gaplaşmaya koydu. Bir mecliske barıp otursa hemen tarkıp kete uğradıken. Şunaka adabını yedi, şunaka harb oldu. Ahırı iltimas kıldı Hazreti Umar'a yazın hat. Ben tüzeldim ahır, tavba kıldım ben dedi. Hat yazdılar, bop dediler ki yine koşuldu. İslam tarihindeki özvaşımçalarını cezalaş İslam'da başlangan başladı. Hazreti Umar'a geldiler. Birinci cezalaşını. Mısır'dan bir cemaat Müslümanlar Medine'ye gelişti. Medine'ye gelişip Hazreti İbni Abbas radıyallahu anhumanı aldılar ki gelişip saval var. Ha neme saval? Kur'an-ı Kerim'de şunday ayetler var. Ular bugünkü günde adamlar amel kılmayı yaptım dedi. Değişti.
E'tibor qarating, tarixda sahobalar tirik, Hazrati Umar xalifa, Hazrati Ibn Abbos radhiyallohu anhu kabi Hibrul Umma, ummatning donishmandi, mufassiri bo'lgan zotlar borligida shunaqa odamlar kelib, bu Qur'onga amal qilmayapti hech kim. Sizlar amal qilmayapsizlar mana bu oyatlarga deb ta'na qilib kelishdi. Erkin fikrlilik edi o'sha. Erkin fikrli odamlar edi. Hazrati Umar ularga, Hazrati Umarga Ibn Abbos aytdilar, shunaqa odamlar keldi deganlarida hech kimga ko'rsatmasdan menga olib kel dedilar. Hech kimga ko'rsatmasdan hammasini o'tkazib, o'tkazganda ham hammasi bilanmas, bittasini oldinga o'tkazdilar-da, qolganini hammasini orqaga o'tkazib, unga aytdilar. Qur'oni Karimni hammasini o'qiganmisan dedilar. Deganda ha o'qiganman dedi. Yod bilasanmi dedilar? Yo bilmayman dedi. Har bir oyatini yodlab, uni ma'nosini chaqqanmisan dedilar. Yo chaqmaganman dedi. Har bir oyatni ma'nosini chaqib, unga amal qilish ma'nosida bilasanmi dedilar? Yo bilmayman dedi. Yana undoqmi dedilar? Yo dedi. Bundoqmi dedilar? Yo bilmayman dedi. Keyin aytdilarki, o'zi bilmagan mavzularda aralashayotgan odamlarga sanlarni bu yerga kelganingni Madinadan kim biladi dedilar. Hech kim bilmaydi deyishdi. Hech kimga bilmasdan orqangga qaytib indamasdan diningga amal qilib yashab turlaring dedilar. Agar Madinadan kimdir sanlarni bilib qolganda edi shu yerga kelganingni, men boshqacha muomala qilardim sanlar bilan dedilar. Ya'ni qattiq jazo berardim dedilar. Nima uchun? Chunki ummatning orasida fitna tarqatishlik, ummat orasiga fitnalar tarqatishlik uchun o'zini musulmon ko'rsatib, haqiqatparvarlik qilib, dinga amal qilmayapsanlar, din haqida haqiqatni gapirmayapsanlar deganlar asosan ummatga zarar berayotgan odamlar ekanligini Umar bilgan edi. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu davrlarida o'sha jamoadan ta'sirlangan bir jamoa kelib Hazrati Usmonni uylarida qamal qilishdi. Sen haqqa amal qilmayapsan, sen xilofatga loyiq odam emassan, xalifalikdan seni azil qilamiz, undoq edi, mundoq edi deb turli xil mavzularda Hazrati Usmonga ta'na qilishdi. Da'volari Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ni dinga amal qilmaslikda ayblashdi. Ey birodarim, siz bilan bizga qilayotgan ta'nadan hech tashvish qilmang. Usmon bu kasofatlarning fasod bosgan tilidan omon qolmagan. Usmon radhiyallohu anhu ni oxiri shahid qilishdi. Hazrati Usmondan keyin Hazrati Aliga bu voqealar yana ham ko'payib, yana ham kattayib, katta bo'lib hujum qildi. Nima bilan? Xusus erkinligi da'vosi bilan hujum qilishdi. Bu da'vogarlarning bobosi bor edi. Zulhuvaysiralik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam taqsim qilayotganlarida, ya'ni odamlarga o'ljalarni taqsim qilib berayotganlarida kelib, "Ya Muhammad, i'dil" dedi. Adolat qil, ey Muhammad dedi. Adolat qilmading, zulm qilding dedi. Payg'ambar alayhissalom dek zot bu fasod tillaridan omonda qolmaganlar. Qanaqasiga biz omon bo'lishimiz mumkin? O'ylangda shuni, fikr qilingda. Biz tanib qo'yishimiz kerak. Bular yangi chiqqan odamlar emas. Bularning asli tagida odamlar bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning adolatlaridan shubha qilib, gapi to'g'ri edi, adolat qil to'g'ri gap. Ey birodarim, adolat qil degan gap to'g'ri gap, haq gap. Lekin payg'ambar alayhi assalomga bu gapni gapirish botil gap edi. Har bir haq gap haq bo'lavermaydi. Hamma haq gaplarning maqsadi haq bo'lavermaydi. Aytdilar, mana shu odamning avlodidan chiqadi jahannam itlari dedilar. Chiqadi shu avlodlari chiqadi dedilar.
dinga amal qilishini ko'rsang, og'zing ochilib qoladi. Ro'zasi, namozi sizni bizikidan zo'r bo'ladi. Lekin Qur'on o'qiydilar u, Qur'on o'qiganlari tomoqlardan ichiga o'tmaydi dedilar. Doim haq gaplari ta'na bo'ladi, ta'na. Ta'na bilan gap boshlashadi. Dinga amal qilmayapsizlar, haqiqatni ayta olmayapsizlar, adolat qilinglar, ey Muhammad adolat qil degan odamning avlodlari da bular. Nasabiy jihatdan emas, ta'limiy jihatdan bularga avlod shular. Qiyomatgacha bo'ladi bular. Islom erkin fikrli bo'lishlikka qaytarib aytamiz, targ'ib qiladi. Islom insoniyat tarixida insonga eng ko'p huquqlarni bergan yagona ilohiy ta'limot hisoblanadi. Lekin erkinlikni chegara bilan qo'yadi. Mutlaq erkinlik mutlaq hayvonlikdir. Hayvoniy tushunchalardagi, ya'ni hayvon qonuniyatida erkinlik yo'q bo'lmaydi. Birovning chegarasi, birovning haqqi degan tushunchalar muqaddas tushuncha hisoblanmaydi. Imkon tug'ildi, birovning haqqini yeb ketaveradi. Hayvoniy tushunchalarda shu, ma'naviy ma'noda ham shu. Demak, Islom erkin fikrni, erkin fikr ifodasini fazilatlik narsa deydi. Va bu erkin fikrda gapirilayotgan gap haq bo'lishligi, gapiruvchi o'sha haqning egasi bo'lishligi va gapirayotgan gapini tinglovchi taraf ham o'sha haqni ijrosida musulmonlarga manfaatni ko'zlash kerak bo'ladi. Avvalo yuqorida aytdik, diyonatan insonlarning vijdoni, iymoniga havola qilingan mavzular bor. Allohdan qo'rqqin, hayo qilgin, birovning haqqidan qo'rqqin, gapirayotgan gapingga o'zing amal qilgin degan gaplar diyonat. Ikkinchi ma'noda moddiy jihatdan tashqari boshqalarning huquqlarini ham e'tiborga olishlikni chegara sifatida Islom o'rtaga qo'yadi. Islomda imomga itoat qilish, peshvoga itoat qilish kriteriyasi bor. Boshqa tushunchalarda yo'q. Boshqa tushunchalarda intizom sifatida bor, boshqa narsa qiladi-yu, lekin imkon topdi deguncha peshvosiga itoat qilishlikni ular e'tirof qilmaydi. Ya'ni moddiy tushunchalarda bu narsalar yo'q. Lekin Islomda peshvoga itoat qilish bor. Namoz insonning 5 vaqt kunida o'qiydigan intizomi, namozning tamomila rukunlari hayotga bog'liq. Imom Allohu akbar deganda quloqni qoqib, qo'lni bog'lab turasiz. Allohu akbar deb imom rukuga ketganda butun jamoat imomga ergashib rukuga ergashadi. Birorta odam aytmaydiki, nimaga biz imomga ergashib ruku qilar ekanmiz? Biz erkin fikrlimiz. Biz erkin huquqimiz bor bizni deb rukuga ergashmasdan qolmaydi. Agar imomga ergashmasdan bir rukun qolib ketsa namozi buziladi. Imomdan oldin rukuga yoki sajdaga ketib qolsa namozi buziladi orqadagi odamlarni. Orqadagi odam xato qilsa imom xato qilmaganligi uchun orqadagi odamning namozi namoz bo'laveradi ergashsa. Agar imom xato qilsa orqadagi odam xato qilmagan, imom sajdaga sahv qiladi, orqadagi odamlar ham sajdaga sahv qiladi. Nimaga meni xato, men xato qilmadim, imomning xatosi xato demaydi. Imom xatosiga o'zi javob bersin demaydi. Imom sajdaga sahv qilsa, orqadagilar ergashadi. Tarix Islomning insonlarga bergan huquqlarini naqadar qimmatli ekanligi bilan to'la.
tarixni o'qigan odam bunga juda ko'p guvoh bo'ladi. Tarix islom ummatining peshvolarga itoatsizligi oqibatida ko'rgan zararlar bilan ham to'la. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam borlari paytlarida haligi hodisalar bo'ldi. Sahobalar paytida fitna urchib ketdi. Hazrati Umar fitnaning eshigi edilar, bu eshikni sindirishdi. Fitna eshigi singandan keyin to bugunga qadar u eshik yopilgani yo'q. Sahobalardan ta'lim olgan tobi'iylar bu xurujga tegishli, peshvoga qilich ko'tarib chiqishga tegishli mavzular ko'payib ketganligidan va butun boshli ummat bu qilich ko'tarib peshvoga qarshi chiqish oqibatida zarar ko'raverishligi natijasida aqida matnlarini yozib qo'yishlikka ehtiyoj tug'ildi. Imom Tahoviyni matnlari bor. La naral khuruja ala a'immatina va wulatu umurina va injaru degan matn bor. Biz, ya'ni ahli sunna val jamoaning aqidasi. Biz ahli sunna val jamoani aqidasidamizmi? Ha. Shu ahli sunna val jamoaga tegishli ummatmizmi? Ha. Shu ummatning aqida matnida aytibdiki, la naral khuruja bisayfi shu. Ya'ni biz imomlarimizga, peshvolarimizga va vulatu umurina ish boshilarimizga qilich ko'tarib qarshi chiqishlikni to'g'ri deb bilmaymiz. Aqida matni. Imom Tahoviydagi aqida matn bu. Va in jaru agar zulm qilsalar ham. Matn bu. Bu Shvetsiyada yurgan bir bola bo'lardi. Abu Tuf degan. Shu men Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga raddiya yozyapman-da bir kitob yozdi. Kitob deb oldi, o'zi nomini kitob deb oldi. Kitob degan kalimani ham uyaltirdi u, sharmandasini chiqardi. Kim nima yozsa kitob bo'lavermaydi u. Men Muhammad Sodiqni tushunchalariga qarshi raddiya yozyapman dedi u. Tushunchasida shu. Raddiyasini ko'rsangiz, Imom Tahoviyning matniga raddiya yozayotganini bilmaydi u. Keyin aytishgandan keyin to'g'riladi menimcha. Boshida bu mana shuda shu mazhabchilarni aqli tushunchasi shu. Mana shu Muhammad Sodiqni tushunchasi qilib la narol xuruja ala a'immatina va ulati umurina va injaru kalimasiga raddiya yozyapti o'zicha. Ahli sunnadan masligini isbotlayapti. O'sha paytlarida uni eng yaqin avonasi, eng yaqin havorisi bir rahmat edi. Chunki hech narsani tushunmaslik bilan tanilgan u. Tushuncha yo'q. Kim nima desa, o'sha yerga qarab turib ergashib ketaveradi. Qaraydi, shu kattaroq odamga qarshi chiqyapti, o'zicha obro' olaman deydi, qilaveradi. Voy, bu hazratning gapi emasmi? Dedim men o'sha paytda. Sizlar Imom Tahoviyning aqida matniga radda yozyapsizlar sizlar. Imom Tahoviy butun boshli ummatga radda yozyapsizlar. Bu matn Tahoviyning matni. Dedik, yo, farqi yo'q, ularga farqi yo'q. Ular Yevropadagi yuqorida aytganim Zigmund Freud tushunchasidan ta'sirlangan, ya'ni tashqi begona islomga umuman begona bo'lgan tushunchalardan ta'sirlanib, uni islomiylashtirishga urinayotgan toifalar bular. Shuning uchun savol berishda ham shunaqangi qilishadi. Savolda aslida javob olish maqsad bo'lmaydi. Sizlar bittasi aytayapti. Sizlar agar deyapti, yozyapti bugun. Agar sizlar bizni bog'iy desanglar, biz bog'iy bo'lmasligimiz uchun bizga sharoitlarni qilib bergan bo'lishinglar kerak. Agar sharoit qilib bermasanglar,
bizni bog'iy deganinglar uchun javobgar bo'lasizlar, xato qilyapsizlar deyapti. Oxiri xulosada. Men ularni bog'iy deganimni o'zidan o'zi isbotlayapti. Men hali bog'iy demaganman lekin. Qarang gaplarni. O'zlari bitta gapni tuzib, u gapga o'zlari xulosa yasab, o'sha xulosani meni bo'ynimga ilishyapti. Mana hurriyati ta'birni ahvoli. Mana Zigmund Freudcha erkin fikrlilik. Islom madaniyat dini. Yasribni Madina qilgan din bu. Yasrib edi oti. Islom payg'ambar alayhi salatu vasallamning risolatlari bilan, Allohning risolatini keltirgan Rasulullohning nurlari bilan Madinai Munawvara bo'ldi. Nurli shaharga aylandi. O'zi Yasrib edi o'zi. Islom madaniy din, Madina ya'ni madaniylashtiradigan din. Suhbatlar madaniy bo'lishi kerak. Suhbatga loyiq odamlar ilmiy saviyada munosib o'zining tengi bilan suhbatlashish kerak. O'zi qilmagan ishni birovlardan talab qilmasligi kerak. Ata'murunannasa bil birri va tansawna anfusakum va antum tatluna al-kitob afala ta'qilun. Alloh taolo yahudiylarga aytibdi. Odamlarni yaxshiliklarga buyurasizlar va o'zingizlarni isdan chiqarasizlarmi? Va sizlar kitob o'qiydigan ummatsizlar, kitob o'qiyapsizlar. Aqlingizni ishlatmaysizlarmi deyapti Alloh taolo yahudiylarga. Kabura maqutan indallohi an taqulu ma la ta'lamun. O'zingizlar qilmaydigan ishlarni gapirishinglar Allohning nazdida o'ta og'ir gunoh. Ijtimoiy tarmoq shunaqa vaziyatga keldi. Ijtimoiy tarmoqda eski qadimgi alamlarini olish uchun birinchi alami bo'ladi ba'zi odamlarni, hayotdan norizo bo'ladi, ishi yurishmaganligidan juda qiynalib yashaydi, o'zining fikriy doiralarining xato ekanligini to'g'irlash tashvishida emas, xatoda davom etishlik uchun ba'zi odamlar bilan bahslashadi, xatoligini isbotlab qo'ygandan keyin dushman bo'lib oladi. Keyin payt poylab o'tiradi. Yana bir ijtimoiy tarmoqda holat, qiziq holat bor, jamoalar bor. Ya'ni adashgan toifalar, xavorij tushunchadagi toifalar bor, Hizbut Tahrir tushunchasidagi odamlar bor. Bu Qur'oniy besunnatlar bor. Bularning hammasida shaxsiy tushunchalarini dinlashtirgan toifalar. O'zlarining shaxsiy tushunchalarini din qilib olishgan. O'sha shaxsiy tushunchalari haqida siz gapirmasangiz, dunyoning oyatlarini hammasini o'qib aytib tafsir qilib bersangiz ham haqni gapirgan bo'lmaysiz ular nazdida. O'sha haqni gapirmaysizlarmi degan savol berayotganlar haq degan kalimaga ham bir e'tibor qaratib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Haq deganda ular nimani aytibdi? Har bir insonning o'zini haqiqati bor. Hizbut Tahrirning o'zini haqiqati bor. Ular har qanday mavzuni xilofat o'rnatishlik mavzusiga olib kelaveradi. Nima bo'lsa ham xilofatni o'rnatish kerak, birinchi deydi. Mavzular shunga markazlashgan. Shu haqda gapirmaganimizcha siz bilan biz haqni gapirmaydigan odam bo'lib turaveramiz. Qo'liga qurol olgan, Rossiyadan qurol sotib olgan, Amerikadan qurol sotib olgan, Suriyaga borib olgan, yo narga toifaga yo bu toifaga xizmat qilib turgan odamlar bor. Da'voda jihod qilyapgan odamlar, da'vosida. Ularning haqiqati jihod degan kalima atrofiga jamlangan. Siz agar jihod haqida gapirmasangiz, haqni gapirmayapsiz ularning nazdida. Siz Suriyaga borish kerak demaguningizcha haqni gapirmagan bo'lib turaverasiz. Mana haqiqat tushunchasi, ularning haqiqat erkin fikrlilik tushunchasi. Lekin men ahli sunnaman, jamoaman deb iloji boricha qonuniy asoslarda qaysidir davlatda yashayotgan bo'lsak ham
qonuniy asoslarda gapirishlikni da'vat qilayotgan, qonunga qarshi chiqib ummatning boshiga balo yog'dirmasligimiz kerak deyotganlarning ham 100% haq ustida ekanligini aytib bo'lmaydi hozirgi kunda. Aytolmaymiz. Musulmonlarning voz kecha olmaydigan mavzulariga taqiqlar qo'yilsa, bu taqiqlarni hech bir musulmon iymon asosida qabul qilmaydi. Taqiq, bo'pti, taqiq ekan, bo'pti, yechib tashlayver demaydi musulmon odam. Lekin shu joyda o'ta nozik, o'ta aql bilan ish qilinadigan, o'ta noziklik bilan bu mavzularni yechish kerak bo'lgan mavzular bor. Hamma odam bunaqangi o'rinlarda qurbonlikka ketavermaslik kerak. Bir ishni qilyapti, qurbon qilinyapti. Bir ishni qilyapti, qurbon qilinyapti. Men ham qurbon bo'laman deb ketavermaslik kerak. Alloh subhanahu va taolo bu ummatni tirik ummat qildi. Inshaalloh bu ummatning yo'li zafar bilan yakunlanadi. Bu ummat taqvoga ega bo'lgan muddatcha g'alabada bo'ladi. Qachonki taqvodan chekinganimizda biz mag'lubiyatning alamini tortamiz har doim. Endi bunaqangi o'rinlarda biz musulmon ummatini hissiyotlarimizdan foydalanmoqchi bo'lgan siyosatchilar bo'ladi. Har davrda, har zamonda bundaylar bor. Haqni aytmaysizmi, Allohdan qo'rqmaysizmi degan gaplarni gapirayotganlar ko'pi beyuz bo'lib olgan troll profillar 80-90% din dushmanlari bo'lish ehtimoli bor. Isboti bilan gapiryapman gapimni. Chunki yuzini berkitib olishlikdan jiddiy mavzularga aralashmaslikni qas qilish kerak edi aslida vijdoni bo'lsa. Chunki jiddiy mavzularga aralashadigan inson maydonda bo'lish kerak. Jiddiy mavzularga aralashadigan odam, aytayotgan gapiga javob beradigan odam shaxsiyatiga ega bo'lgan inson bo'lish kerak. Kimsan desa, men falonchiman deyish kerak. Keyin unga qarab o'zini tengi, o'zining mavzusida gaplashiladi. Lekin nomini Abu Yahyo qo'yib olgan profiliga kirib ko'rsangiz, hech narsa yo'q. Undan podlista qilib 4ta, bundan 2ta odamni do'st qilib olgan. Ko'rasizki, faqat siz uchun ochilgan profil. Faqat men uchun ochilgan. Blok qilsangiz to'xtaydi shu bilan. U profil yurmaydi, chunki siz uchun ochilgan. Yana bitta yangi profil ochadi. Abu Zaynab deb ochadi, misol uchun. Yana uni bloklaysiz, yana shunaqa bo'ladi. Bular bizni kimligimizni bilishingiz shart emas-ku deb bizni kimligimizni bilishi shart emas-ku, haqni aytyapmizmi deb bizni hissiyotlarimiz bilan o'zlaricha o'ynashmoqchi. Ya'ni bizni ahmoq deb o'ylashmoqchi. Musulmon ummati ahmoq bo'lmaydi, musulmon ummati zirak bo'ladi. Zirak bo'ladi, bular o'yinlar hammasi. Aytayotgan gapingizga salaflardan dalil keltiring deydi ba'zilari. Salaflarda shunday bo'lgan. Munkarni hadisi olinmaydi. Noma'lum majhul odamning hadisi zaif hisoblanadi. Noma'lum odamlar bu rivoyatlarga e'tibor qilmaydi. Salaflarda buni e'tibor qilinmagan desangiz, dalil keltirdingiz-ku. Endi ha bo'pti deb tan olish kerak vijdoni bo'lsa, yo profilni ochib qo'yib turib jiddiy mavzuga kirib aralashish kerak yoki qo'rqdimi indamasdan jim turish kerak. Ikkitadan boshqa ishi yo'q. Endi u nima qiladi? Uchinchi ishni qiladi. Uchinchi ish nima? O'zingizni salaflarga teng qilyapsizmi? Siz sahobalarga o'zingizni teng qilyapsizmi deydi. Bugun ijtimoiy tarmoqning fohishalari bor. Ijtimoiy tarmoqda fohishalar. Ya'ni bu jismoniy ma'nodagi fohishalar emas, ijtimoiy tarmoqda shallaqilik qilib o'tiradigan fohishalar bor.
Bittasi rahim turdi, bittasi mir rahmat. İctimoiy tarmoqning fohishalari. Shularni masalan hizbiylar yomon ko'radi. Ular ham hizbiylar bilan kelishmaydi. Endi ular deganda bu rahim turdilarni shaxsiyat sifatida e'tirof qilmayman men. Ularni odam deganlarni ham odam demayman. Bular odam emas. İnsan nomiga isnot odamlar bular. Bularni pasportida insan deb yozilsa-da, hayotda bularni hayvon deb o'qiladi. Shunaqa odam, shunaqa nusxalar. Xavorijlar bularni yomon ko'radi. Kallasini olaman undoq-mundoq deydi. Lekin bizga qarshi ular do'st bo'lishadi. Do'st bo'lishib, birlashib olishib, bizga qarshi xohlagan ishlarni qilishyapti. Siyosiy muxolifat tamg'asini olgan toifalar bor. Men bu tungi uyg'oq profilida yurgan Qudrat Bobojonov degani bilan kecha bugun gaplashdim. Bugun menimcha Alloh alam. Dekabr oyida men haqimda maqola chiqargan Eltus. Eltus men haqimda maqola chiqargan, o'zlarini muxolifatchi degan, biz jurnalistmiz degan da'vodagi odamlar. Lekin jurnalistikaning etikasiga tupurib qo'ygan odamlar. Vijdon desangiz, u nima yeydigan narsami deydigan odamlar. Nomusing bormi desangiz, u nech metr kerak nomusdan deydigan odamlar. Sotamiz nomusi deydigan odamlar. Men haqimda maqola chiqaryapti, mendan so'ramayapti. Maqoladagi voqealar, hodisalarni meni üstümde aytilayotgan tuhmat, bo'xton voqea hodisalarni haqiqat deb maqola chiqaryapti. Qudrat Bobojonga yozyapman men. Siz vijdonli odammisiz? Vijdon qiynalasizmi? Vijdoniy tomoningiz bormi? Desam, vijdonim bor deyapti. Nimaga men haqimdagi maqolada mendan so'ramayapsiz? So'z erkinligi degan tushunchaga tupurib qo'yasizmisiz? Desam, yo'q, vijdonim bor, sudlashaman. Xohlasangiz sud qog'ozlaringizni bering deyapti. Menga tuhmat qilgan bu avvalgi hayotimdagi odam sud qarori bilan tuhmatchi deb e'lon qilingan, qo'limda sud qarorlari bor. Menga qilingan tuhmatlarini hammasini isboti bor. Men aytayapman, men bu mavzuni ko'tarmayman, lekin nimaga 5 oy, 6 oydan beri mendan biroqiz kechirim so'ramaysizlar? Nima uchun men haqimda bir informatsiya tarqatasanda yolg'onligi isbot bo'lgandan keyin ham yana indamasdan davom etasan, men jurnalistmanman deb ko'kragingni kerasan. Nima qanaqa jurnalistsansan? Desam yozyapti. Xayrulla Hamidovni gapi bor o'sha yerda. Xayrulla Hamidov nikohda guvoh bo'lgan ekan-ku deyapti. Bo'lmagan, yolg'on. Yolg'on tuhmat gap. Desam boshqa tomonga o'tyapti. A siz manaqa degan ekansiz-ku. U gapning orqasi bor, oldi bor. Tuhmat gaplar kesib olingan gaplar. Qudrat Bobojon, tungi uyg'oq hozir ko'rib turibdi bizni. Qani sizlar so'z erkinligi kriteriyalarga amal qilish? Qani jurnalistikaning etikasi? Bir odam haqida maqola qilishda nima uchun egasidan so'ramaysizlar? Nimaga u odamning o'ziga men yo'q odamman, qochadigan odammanmi? Qochmayman-ku, telefonim bor. İctimai tarmoqlarda akkauntlarım var. Hain adamlar. Mana şular söz erkinligi davası da biz söz erkinligi tarafdorimiz degan dava bilen siyasi maslagiga açko yığış üçün yürgen, reyting üçün harkanday narsaga tayyor turgan adamlar. Hainler şular. İslam ümmetini, imkaniyetlerini sıkış uçun, boğuş uçun alohida tayyorlangan kadrlar bular. Toshkentdagi bo'lgan zikr halqasi 10-15 ta otaxonlar, zokirlar, Allohni do'stlari shular. Ularni hayotda taniymiz biz. Dunyoga ruju qo'ymagan, kunlik kasbidan taom yeydigan, Alloh desangiz ko'ziga yosh keladigan, oxiratni gapirsangiz xongrab yig'laydigan, tahajjudini hech qachon tark qilmaydigan,
Zuhon namozini hech qachon tark qilmaydigan, har doim tahoratda yuradigan odamlar o'shalar. Ularning zikr halqalari bor. Shu zikr halqani tashqariga chiqarib, islomga, musulmonlarga ko'p erkinliklar berilayotgan paytda Abdurahim Shoshi degan bir iflos ko'pchiligini ichida shuni tarqatdi. U xoin edi u. Musulmonlarni bugungi kundagi berilayotgan huquqlar ichida buni tarqatishdan maqsad bor edi. Mana sizlar musulmonlarga erkinlik bersanglar, qanaqa ahvolga keladi bular? Ko'zingizni ochinglar degan nam yo'q edi bu. Mana natijasini ko'rib turibmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda bloggerman deb olib Rahim Turdiga o'xshaganlarni emizib katta qilayotgan musannifga o'xshagan odamlarga gapirgan edim men. Voy, ko'zlaringni ochlaring. Voy, qilayotgan ishlaring noto'g'ri. Haqni gapiryapman deb hamma gapni gapiravermaydi. Dedim men qancha. Bu ijtimoiy tarmoqda bo'layotgan hodisalarni bir tomonga yig'ib, kimgadir oborib, mana musulmonlar agar bularga ertaga buncha erkinlik berilsa, boshimizga balo bo'ladi bular deyilmaganiga kim kafolat beradi? Ha, so'z erkinligi tarafdorimiz biz. Lekin aytayotgan gapingiz musulmonlarning zarariga ishlasa, musulmonlarga bu qilayotgan ishingizning oqibatida ularning ishlariga ta'sir qiladigan bo'lsa, kim javob beradi bunga? Biz mutlaq adolatli davrda yashamayapmiz. Hazrati Umardek zot bor joyda yashamayapmiz. Har suhbatimda avvalam aytganman, biz musulmonlar ozchilikmiz. Biz musulmonlar kamchilikmiz. Kadr masalasida ham, boshqa masalalarda ham biz musulmonlar hali ko'p qavm pishig'idan o'tishimiz kerak. Hozir qo'limizga bir sohani berib eplalaring desa, oxirigacha eplab keta olishlikda ancha qiynalamiz. Mustaqillik bo'lgandan buyog'ida endi Qur'onimizni to'g'ri o'qiydigan, endi hadislarimizda bu 9 ta sahih hadis bor ekan deb bularni tarjima qilib, endi fiqhdan biroz kitoblarini tarjima qilib, endi belimizni ko'tarib turgan ummatimiz biz. Hali oldimizda qilishimiz kerak bo'lgan ishlar turib, boshqa musulmonlarni provokatsiya qilib, ularni boshqalarning ko'zida yomon otli qilib ko'rsatishga urinayotganlarga qachongacha aldanamiz? Qachongacha aldanamiz? Aybimiz bor, xatolarimiz ko'p. O'sha xatolarning natijalaridan ba'zilariga kelib qoldik mana. Ko'p berilgan imkoniyatlarda biz ba'zilarining ko'ziga xavfli jamoa bo'lib ko'rinib qoldik. Shunga ko'rsatishdi bizni. Chumoliga ozor bermaydigan, qo'y og'zidan cho'p olmaydigan otaxon zokirlarimizni qanaqa terrorist qilib ko'rsatishdi. Abdurahim Shoshiyni ishtirokida. Abdurahim Shoshiy sotqin odam. Uni erkak yoki ayolligi ham aniqmas lekin. Sotqin xoin odamlar. Islom da'vosida islomga zarar yetkazuvchi odamlar. O'sha davrlarda aytgan gapimda hali ham turibman. E'tibor beryapsizlarmi? Biz kecha aytganimizdan bugun qaytmayapmiz. Kecha nima degan bo'lsak, bugun ham shuni aytyapmiz. Bu yuzni berkitib olib troll holatda harakat qilayotganlar payg'ambar alayhi salatu vasallamning yuzlarini berkitib Abu Bakrni uyiga borganlarini dalil qilishlari dindan foydalanish bu. Dinni niqob qilish bu. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning yuzlarini berkitib borishlaridagi ma'no umuman boshqa. Abdulloh ibn Muborakning yuzlarini berkitib jihad qilishlari umuman boshqa mavzu. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda troll bo'lib olib, yuzini berkitib olib, jiddiy mavzularda odamlarni provokatsiya qilayotganlar umuman boshqa mavzu. Ha, barakalla, chiqinglar, ha, qilmaysizlarmi? 5000 ta imomdan bittasi gapirdi, qolganing jim turibsan, ha, ha, qilishdan maqsad nima?
farazan hissiyotlarni olib tashlangda aql bilan ish qiling. 5000 ta imomdan bittasi gapirdi, qolganlar ham gapirsin desa hamma ishdan ketish kerak. Keyin kimga berishadi imomlikni? Kimga berishadi imomlikni? Natijani ham o'ylaysizlarmi? O'ylashmaydi. Nimaga? U troll profilning orqasida din dushmani o'tiribdi. Din dushmanlari o'tiribdi. 80-90%. 15-20% tushunadigan, biladigan, to'g'ri, ijtimoiy tarmoqda o'zini ko'rsatmaslikka 100% haqqi bor. Lekin islomdan, dindan, shariatdan gapirishlikda yuzni ochish kerak. Yana qiziq holat. 100 ta troll sizga hujum qiladi. 100 ta trollning hammasiga bir xil pozitsiyada sen xato qilyapsan, sen sotqinsan, sen xoinsan desangiz, o'zi 100 dona troll 10 ta odam 10 tadan ochib olgan bo'ladi. 10 ta odam 10 tadan ochsa 100 ta troll bo'ladi. Keyin nima deydi? Siz gapingizga qaraganda hamma troll ekanda deydi. O'zidan hamma yasaydi. O'zidan hammani yasab oladi, hammani o'zi deb oladi. Shariat nima deydi? Shariat. Shariat real din. Realatik deydi buni. Bor hayotdagi bo'layotgan odamlar bilan gaplashamiz. Mana Abu Ansor degani, troll. Nima deyapti? Nega siz avval musulmonlar haq huquqini berilmagan tarafidasiz deyapti. Qarang. Gap xulosa buniki, meniki emas. Men qachon haq huquqlar berilmagan tarafda bo'laman? Qachon qatta ko'rdim meni bu? Gap tegyapti trollga. Bu troll xoin sotqinlarga gap tegyapti. Shuning uchun ular kirib yana o'zlarining o'sha tor tushunchalarida bizni ayblashyapti. Ya'ni shaxsan meni ayblashyapti. Shariat qonun qoidalari bor. Shar'iy nuqtai nazardan, din nuqtai nazaridan gapiriladigan gaplarning egasi ma'lum bo'lish kerak. Hadis rivoyat qilayotgan roviy ma'lum bo'lish kerak. Kimligini tanish kerak. Ummat bilish kerak uni. Kim gapiryapti buni? Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari gapirdi desa, u kishining gapirayotgan gapi o'zining shaxsiyati bilan birga qo'shilganda, o'zining shaxsiyati bilan birga qo'shilganda u vazn bosadi. Abu Fulon ibn Fulon qilib yozib olgan odamlar gapirsa, gapirgan gapi to'g'ri. Lekin kim gapiryapti buni? Shayton alayhi la'na ham haqni gapiradi. Bu yoshligimizdan masalan ilm orqasida yursangiz, bunga o'xshagan narsalarga duch kelasiz. Qur'on yodlamoqchi bo'lsangiz, 30 bora Qur'onni yodlash kerak. Qur'on yodlashga tushganingizda shaytonni vasvasasi ilm o'qi deydi. Ilm o'qi, Qur'onni tasha deydi. Hozir Qur'onni o'qisang deydi, o vaqt ketadi, 30 bora Qur'onga ancha vaqt bor, ilm o'qigin deydi. Vasvas qiladi, Qur'ondan sizni to'xtatib, ilm o'qishlikka go'yo da'vat qiladi. Shayton vasvasasi bu. Ilmga o'tsangiz, ilmiy matnlarni yodlashga o'tsangiz, endi buni ham yodlayapsan, undan ko'ra 2 oyat Qur'on yodlasang bo'lmaydimi deb buni da'vat qiladi. Ikkalasi ham haq kalimalar, lekin shayton aytibdi. Ikkalasini ham o'qitmoqchi emas aslida. So'z erkinligi islomning hur insonga bergan huquqlaridan hisoblanadi. Yuqorida keltirgan dalillarimiz islomning hurriyat ne'matiga bergan qiymatini, e'tiborini ko'rsatadi. Lekin islomdan boshqa dinlardan, boshqa tushunchalardan islomning farqi so'z erkinligiga shartlar, davobitlar qo'yadi dedik. O'sha davobitlarni birovning haqqiga tajovuz qilmaydigan erkinlik chegarasida bo'lishligi,
va erkinlikni, hurriyati ta'birini, ya'ni erkin fikrni aytayotgan odam kim ekanligini bilish kerak ummat. Noma'lum odamlarga bu maydonda o'rin yo'q. Islom shariatida, islom asoslarining roviylari ichida noma'lum odamlarga o'rin yo'q. Lekin fazilatli amallarda noma'lum odamlarni gapiga quloq solaveramiz. Ya'ni noma'lum odamlardan ibrat olaveramiz. Misol uchun Hazrati Umar radhiyallohu anhu bir safarda bir cho'ponni ko'rib qoladilar. Cho'ponni ko'rib aytadilarki, qo'ylaringdan bittasini menga sotmaysanmi deydi. Deganda cho'pon aytadiki, ana abdun deydi, men qulman deydi. Qulman degani bu qo'ylarning egasi men emasman, xo'jayinim bor. Sotamayman deydi. Deganda Hazrat Umar sinash uchun ha bittasini sotib menga bersangda bo'ri yeb ketsang bo'ladi uy deydi. Deganlarda halki qul aynalloh deydi. Alloh qayerda unda deydi. Alloh ko'rib turibdi-ku deydi. Deganda Hazrat Umar tan beradilar, ya'ni to'xtab qoladilar. Keyin tong otadi, tong otgandan keyin u cho'pon ketgan. Ertalab turib o'sha cho'ponni topib, egasini topib, qulni egasini qulingni sotasanmi deya, sotmanga dedilar. Qancha pul bo'lsa beraman. Pulni berib sotib oladilar. Qulni sotib olib, qulga aytadilarki, sen ozodsan dedilar. Qara, bir kalima aynalloh degan, Alloh qayda qoldi? Alloh ko'rib turibdi-yu degan bir kalima gaping bilan dunyoni o'zida ozod bo'lding. Umid qilamanki, qiyomat kunida ham sen jahannamdan shu kalimang bilan ozod bo'lasan deydi. Buni bu rivoyat tarix siyar kitoblarimizda kelgan. O'sha cho'ponning kimligini hech kim bilmaydi. Lekin tarixda bu odamning qilgan muroqabasi, ya'ni Allohni doim mulohaza qilib yashashlik sifati tarix kitoblarida o'qilib ibrat olinadi. U odamning kimligini bilmaymiz biz. Bunga gap bo'lish mumkin emas. U odamdan ibrat olishlik uning sifatidan, uning qilgan muroqabasidan biz ibrat olaveramiz. Lekin kimligi noma'lum bo'lib turib olib shariatda mundoq deyilgan. Sizlar haqni gapirmayapsizlar. Haqni gapirishinglar kerak. Undog'ida, mundog'ida qilib fitnali gaplarni gapirayotganlar shar'iy nuqtai nazardan haqlari yo'q gapni gapiryaptilar. Nimaga ro'mol haqida post qo'ymayapsiz deb yozyapti bir yaqin birodarimiz. Men o'zim dunyoda hayotda ko'rishmagan bo'lsam kerak, lekin Facebookda birodar do'stimiz ekan. Shunaqa deb yozyapti. Nimaga? Ashnaqangi trollarning, Zigmund Freudchilarning, bu Karl Marxchilarning ta'siriga tushgan. Ta'siriga tushgan. Ro'mol haqida biz yozyapmiz asosan. Ro'mol haqida bu imomdan oldin bir yarim soatlik suhbat qilganmiz. Ro'mol haqida, ro'molni hijob huquqimiz haqida degan mavzuda. Yo'q, ularga aytyapmizki, ularga haqiqat deganda ularning tushunchalaridagi gapni gapirsak haqiqat bo'ladi. Ularning tushunchalaridagi gapni gapirmasangiz, dunyo qadar oyat tafsir qilsangiz ham, yo'q, haqiqatni gapirmayapti, berkityapti deydi. Berkityapti deydi. Nimaga? O'zi yuzini berkitib olganda. Yuzini berkitib olgan odam hammani berkityapti deb o'ylaydi. O'g'ri hammani o'g'ri deb o'ylaydi. Yolg'onchi hech kimga ishonmaydi, nimaga? Hammani yolg'onchi deb o'ylaydi. Xullas, bugungi holat shu. Ba'zi mavzularda sinov bor. Musulmon ummatini ichidagi sinov. Biz birodarlar yuzi ochiq, samimiy, vijdoni tirik bo'lgan, nomusi o'zi bilan bo'lgan bu ummatning eng adnosidan eng yuqorisigacha
oddiy ishchisidan rahbarlarigacha bu ummatni dardini, g'amini, tashvishini qilgan barcha-barchaga Alloh subhanahu va taolo o'zi nusrat bersin, yordam bersin. Ijtimoiy tarmoqlardagi troll profillar nomini ocholmagan, kimligini aytolmagan, bundan tashqari kimligini aytmasdan turib provokativ savollar berayotgan, provokativ urinishlar qilayotgan, ummatni qutblashtirib, bir qutbga ikkinchi qutbga ajratib, o'zaro o'rtada janjal chiqishligidan manfaatdor bo'layotgan trollarga umuman imkon bermaslik kerak. Umuman iloji bo'lsa bloklash kerak, bo'lmasa umuman ularni vazinsiz odamlar yoki vijdonsiz odamlar sifatiga qo'shish kerak. Lekin oddiy yuzini ko'rsatmasa-da, troll profil ochib olgan bo'lsa-da, kuzatib, aralashmasdan jim turib, ba'zan haligi yuqorida aytganimizdek fazilatli sifatlarini gapirib turganlar bo'lsa, bular mustasno, ularga haqida emas gapimiz. Bizning asosiy gapimiz shu yuzi berkitib olib, o'zi qo'rqoq, bizni qo'rqoqlikda ayblayotganlar. Kabura maqtan indallohi an taqulu ma la ta'lamun. Ma la taf'alun. O'zingizlar qilmagan ishlarni Allohning oldida eng og'ir gap gapirasizlar. Sizlar gapirayotgan gaplar o'zingizlar qilmaydigan gaplar. Haqni gapirish kerak, zolim podshohning oldida aytilgan haq bu shahidlikka teng, undog'idi, mundog'idi deydi. Sizchi kelmaysizmi? Keling, keling zolimga birga kiramiz desiz, yo'q, yo'qolib qoladi. Musannifni olib kirib tiqib qo'yishdi, do'stlari kamayib qoldi. Profilda do'stlar kamalib qoldi. Ha barakalla, siz haqdasiz deganlar qochib ketdi ko'pi. Alhamdulillah ozod bo'ldi. Men uni kirishiga ham qarshi edim. Misol uchun noqonuniy olib kirishlik, uni noqonuniy ustiga jinoyat qilib, qandaydir narsa qilishligiga eng qarshilardan bittasi menman. Uni abror qamatdi deb gapam tarqatishdi. Lekin o'sha toifalarning hurriyati ta'bir da'vosi bilan, so'z erkinligi da'vosi bilan ummatga zarar yetkazayotganlari mana elaga bilan chiqdi. Hasan al-Basriy aytadilar, fitnani ahli ilmlar kelmasdan oldin bilishadi. Johillar fitna kelib ketgandan keyin bilishadi. Alloh subhanahu va taolo o'zi najot bersin. Ehtiyot bo'lish bo'lib mavzularni imomlarimiz, peshvolarimiz bilan, ahli ilmlarimiz bilan maslahatlashib, o'z mahallamiz, o'z mamlakatimiz davramizda bo'lgan ulamolarimiz bilan maslahatlashib qilishimiz kerak. Ba'zi til surishmalar bo'ladi. Tili toyilib ba'zi gaplarni gapirib yuborgan odamlarni xatosini poylab turgandek qilmasligimiz kerak. Bu rahmatulloh qoraka borlar Termiziy. Bu kishini asosan hadaf qilib oldi. Bu Ozodlik radiosi asosan hadaf qilib olgan. Ozodlikda chiqadigan avvalroq bir Abdulaziz Mansur hafizahullohga juda beodoblik, axloqsizlik qilgan bitta odam bor edi, oti nima edi uni? Jurnalist. Yaqinda rahmatullohni ham gapirib chiqibdi yana. Lekin gap gapirishlik bizni haqqimiz deydi ular. Meni ham haqqim bor gap gapirishlikka. Ozodlikda oylik olib ishlayotgan musulmonman deb yurgan odamlar xoin odamlar. Kimdan oylik olyapsiz? Ey ozodlikda oylik olib musulmonlarning ustidan mag'za va ag'dariyotganlar, kimdan oylik olyapsiz bu ishingizga? Oyligingiz qadar gapirasiz. Bilamizki biz jurnalistikani ichida o'qiganmiz, biz ham biroz buning qanday sistemada ishlashligini bilamiz.
oyligingiz qadar gapirasiz, tilingiz o'sha oylikka qaraydi sizni. Pulga ishlayapkansiz, pulga sotilgan odamsiz siz. Rahmatulloh qoraki payg'ambar emas u. Ma'sum avliyoullohlardan emas. Lekin bu ummatga ko'p xizmati tekkan. Orqasida 10 minglab, 20 minglab odam ergashgan imom bu. Xatolariga qo'shilmaymiz. Xato gaplariga qo'shilmaymiz. O'ziga samimiy yetkazamiz, xato qildi deb buni deymiz. U samimiy inson xatosini oladi, bo'yniga tan oladi. Lekin Abu Ansor qilib nomini o'zgartirib olib orqadan turib tuhmat, g'iybat, bo'xton bilan qo'lidan kelmagan ishni ham gapirmaymiz. Biz bular qadar nomard emasmiz. Va xatoga ergashib ketadigan, xatosini xas bo'shlaydigan pastkasham emasmiz. Xatoni xato deymiz. Lekin haq bizning asosiy mezonimiz hisoblanadi. Shuni bir munosabat sifatida aytib qo'ymoqchi edim. Mavzuga o'sha rahim turdi degan bitta telefon bilan mazasi qochib qolgan bola haqida de, o'shalarni gapini ham so'z erkinligi deyatganlar xoinlar. Ko'zingizni ochib, ro'yxatini tuzib oling o'zingiz. Ijtimoiy tarmoqda aktiv bo'lar ekansiz, bu kerak bo'ladi. Kim rahim turdini, ha barakalla, qoyil zo'r gapiryapsan deyaptimi? Xoin. Aniq xoin. Rahim turdini o'zi oilaviy sharoiti, oddiy opasiga ro'mol o'rata olmaydigan, opasi alkashlarini ichida to'yxonada aroqlarini ichida rasm tushib tushgan oila ummatning g'amini yemay qo'yaversin. Ummatni o'zining rijollari g'amini yeyapti. Ummatning rijollari o'zi g'amini yeydi. Rahim turdilarga bizga ehtiyojimiz yo'q. Opasiga u o'ratmoqchi bo'lsa, ro'mol o'ratsin borib. O'zini opasini hal qilsin. O'zini isloq qila olmaganlar, biz muslihmiz, islohotchilarmiz deydi, asli buzg'unchilar ular. Mirrahmat ma'lumu ayollarni haqorat qilib yozayotganlarga ilon postlashyapti hozir. Oddiy bitta ayol savol bersa, shunaqa haqorat qilyapti, ilon postlashib oladi. Bularni posti eshakni terisidan qalin bo'lib ketgan. Bular postlashmaydi. Bular post olaveradi ustiga. Dilobar Erkinzoda degani bor. Menga tuhmat qilinishi uchun O'zbekistonda ba'zi odamlarga pul jo'natdi bu. Pul jo'natdi. Pul oldi bu yoqdagi o'zi o'sha gadoy sifat odamlari edi bular. Qattan pul kelsa o'shini qilaman deb 100 dollar pulga nomusini sotgan odamlar edi bu yerdagi O'zbekistondagi. Ular pul jo'natgan odamlar. Dilobar o'sharga pul jo'natdi menga tuhmat qilish uchun. Shularni haqiqat parvar deyatganlarning barchasi xoinlar, birodarlarim. Men buni ogohlantiryapman. Menga bularning tuhmat kampaniyalari yana rivojlanishi mumkin. Hozirgi aytayotgan gaplarim bularni ichiga teshib kirishi mumkin, alam qilishi mumkin, bilib qoldi, sezib qoldi deyishi mumkin. Lekin birodarim, sizni ogohlantiryapman. Ehtiyot bo'ling. Haqiqat aytayotganga o'xshab ko'rinadi, tagida xiyonat yotadi. Eltus g'irt xoinlar jamoasi jurnalistikaga tupurib qo'ygan, jurnalistikaning etikasiga tupurib qo'ygan jamoat. Reyting uchun har qanday ishni qilishadi. U zo'r xabar yetkazyapti, zo'r xabar beryapti deb o'ylamang, aldanasiz, aldashadi ular. Yana bunga o'xshaganlar ko'p. Bu Said Islom degani bor edi. Zakazga maqola yozadigan xoinlar islom ummatiga manfaatli odamlar emas. So'z erkinligi da'vosida Sigmund Freud tushunchalarini musulmon ummatini ichiga islomiy libos bilan kiritishga urinayotgan odamlar. Avvalroq menga Aziz Nesinni ba'zi asarlarini tashab
aziz nesin mana haqqi gapirgan degan. Aziz nesin ateist bo'lgan, dahriy bo'lgan. Musulmonlarga qarshi yozgan asosan asarlarini. Aziz nesinning gapi bor. Bir kun kelib meni musulmon bo'ldi, Alloh bor dedi degan gapimni eshitsanglar, bilinglarki o'sha kuni meni jinnixonada yotgan bo'laman degan. Shu aziz nesinni musulmonlar ichiga gaplarini kirgizishyapti. Nima uchun? Kerak musulmonlarni ixtilofga tiqish uchun. Umumiy mulohazalarimiz shulardan iborat edi. Savol-javoblarga o'tsak ham bo'ladi inshaalloh. Trollar oldimdan chiqmalaring, bloklayman. Shukrlarda juda ishqvoz bo'ldim troll. Troll bloklash bilan kunim o'tyapti. Xo'p. Savol-javoblarga o'tamiz. Mavzuga tegishli siyosiy ma'nodagi savollar bo'lsa ham, ijtimoiy tarmoqqa aloqador, fitnaga aloqador, bu mavzularga aloqador savollar bo'lsa, real madaniy suhbatlasha olamiz inshaalloh, shu uchun ulandik. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Salom to'g'risida ba'zi tushunchalarni ham o'zi aytishimiz kerak. Salom mavzusini ham bir suhbat qilishimiz kerak. Ba'zan salomlar masalan xat yozganda assalomu alaykum va rahmatulloh deb xat yozsa, og'zaki javob berib qo'yishlikni ham ulamolar o'sha javob o'rniga o'tadi deydi. Masalan bir kishiga xat yozdi, unga va alaykum assalom va rahmatulloh deb xat olib kelgan odamga yoki boshqa bir usul bilan aytilsa, aynan yozmaga yozma javob berish shart emas degan mavzular ham bor. Ba'zilar bizga ko'pchilik salom bersa, javob bera olmay qolsak, biroz ta'na qilgan bo'lishadi. Nimaga salomga javob bermaysiz kabi. Salomga javob beramiz. O'qigan xatlarimizda har doim va alaykum assalom va rahmatulloh deymiz.